Wilfredo Perez 40 yildan beri Puerto Rico tog'larida joylashgan Adjuntas shahrida o'z sartaroshxonasiga ega. Xudoga shukr, hanuz shu yerdaman. Har doim biroz qo'rquv bo'lgan, lekin yaxshiman, deydi u. Perezning biznesi 2017-yilda yuz bergan Maria to'fonidan jiddiy shikast ko'rdi. Bo'ron orolning elektr tizimini yo'q qildi, Puerto Rico'ni zulmatda qoldirdi. Perez ishini davom ettirish uchun muqobil yo'llarni izlashga majbur bo'ldi. Unga benzin bilan ishlaydigan generatori bor qo'shnisi yordam berdi. Bo'ron ortidan elektrsiz qoldim. Keyin qo'shnim menga ulanishim uchun uzatma kabel berdi. Shu bilan biroz ishlab turdim, lekin u ketganda yana elektrsiz qolar edim, deydi Perez. ...2018 yil yanvarida Casa Pueblo loyihasi unga o'z biznesi uchun quyosh panellarini o'rnatish imkoniyatini taklif qildi. Bu dunyodagi eng yaxshi narsa, chunki ularsiz men xotirjam ishlay olmas edim. Bu juda yaxshi narsa bo'ldi, deydi u. Perez sartaroshxonasi Adjuntasda 100% quvvatni quyosh energiyasidan oladigan ilk bizneslardan. Tez orada uning safiga boshqalar ham qo'shiladi. Bir guruh tadbirkorlar 18 mingga yaqin aholi yashaydigan shaharning energiya mustaqilligini ta'minlash uchun kichik quyosh elektr stansiyasini qurmoqchi. 4 años en este proceso desde que empezamos una simple conversación hasta Biz jarayonni 4 oy oldin oddiy suhbatdan boshlagan edik. Hozir xuddi shunday qarashga qayta tiklanadigan energiya bilan ishlash falsafasiga ega bo'lgan 14 ta biznesdan iborat guruhimiz, deydi pizzeriya biznes egasi Gustavo Irizari. Puerto Rico'liklarga quyosh energiyasini yetkazib berish g'oyasi ma'qul kelmoqda. Bu bizga muqobil energiya manbasini beradi. Ayniqsa 6 oy davomida elektrsiz qolgan Maria to'fonidan aziyat chekkanlar uchun biz dizelga 17 ming dollar sarfladik. Qayta tiklanadigan quyosh energiyasiga ega bo'lish men va xodimlarim uchun katta afzallik, deydi Gustavo. Loyiha doirasida 800 ta quyosh panellari o'rnatildi. Ularning barchasi dunyo bo'ylab quyosh energiyasidan foydalanishni targ'ib qiluvchi tashkilotlarga grant ajratadigan Honol jamg'armasi tomonidan taqdim etildi. Salome Ramirez, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun.